Jiyan, bir oy sanikida turib tursak bo'ladimi qish o'tguncha? Mayli, uchastkangizchi, sotdingizmi? Yo'q, uchastkada kommunalka qimmat chiqyapti-da, jiyan, shunga yordam ber. Mayli, tog'a, keling. Lekin og'irligimiz tegmasligi uchun mana 75 ming olib keldim. Yo, tog'a. Kamchiligingga ishlatasan. Mazza, ota, asablaringiz dam oladi. Bor, kiring, shaqqa to'k, bolam. Tog'a, 5 soat bo'ldi suvda ekonom qilib cho'milinglar. 75 ming berdik-ku, jiyan. Jim tur. Jacuzzi yo'qmi? To'ldir, to'ldir, vannani to'ldir. Shunday maxluq Sohibjamolga yaqinlashibdi-da. Keyinchi? Sohibjamol aytibdi, "Qising, unday qilmang, nima qilyapsiz?" deb. Keyin nima bo'pti? Tog'a, хотя бы uxlaganda sigareta o'chiringlar, iltimos. Yo, jiyan, biz qorong'idan qo'rqamiz-da. 75 ming berdik-ku, jiyan, nima bunday qilyapsan, a? 75 ming ham burundan buloq bo'lyapti-da. Nima deyapsan, ey? Hech narsa degam yo'q, ertagingizni aytavering. Jiyan, uzr, tush ko'ribman. Qara, uying issiq, qolganlarniki zax bo'ladi, seniki nega issiq? Tog'a, man uyimni полный mana shu bazalt vata bilan o'rab chiqqanman. Uni qayerdan olgansan? Bu Surxondaryoda ishlab chiqariladi. Juda ekonom. Uyingizni yozda salqin, qishda issiq saqlaydi. Mana shuni qo'yganimdan keyin kommunalkamga ham juda kam pul to'layapman. Mana bittasi ortib qoldi, xohlasangiz olib keting uchastkaga. Uchastkaga qo'ysa bo'ladimi? Не только uchastkaga, bog'cha, maktab, nima qurilish bo'lsa hammasiga ishlatsa bo'ladi. Shu urib bir narsa qilib qo'yaman-da Bir shu narsaga o'xshab o'g'lingizni chiqding, borku. Hozir bir narsaga o'xshab chiqding, uni ayta olsam ekan, tilim borsa ekan shu gapni. Soat strelkasi bo'yicha aylantiramiz. Tog'a, bu nima qilib kap katta odam, nima qilyapsiz? Grill qilyapmiz, jiyan. Grill tayyorni olib chiqsangiz bo'ladi-ku, gazni yoqib qo'yib nima qilganingiz bu? 75 ming berdik-ku, jiyan, uncha uni qilyapsan. Onasini emsa shu mana shu 75 mingingizni olingda, boring, chiqib keting, jonimga tegib ketdingiz. Ey. Qara, nonko'rni. Man 75 mingni sanga nima uchun berdim? Sal o'zingni o'nglab ol. Sal mana bu kamko'zlaringga ishlat deb beruvdim. Undan ko'ra qurilishlarga tiksam bo'lar ekan shu pulni. 75 mingni, ha?